dedi. Ya bize ishonib ketib, ishonib ketib qolish kerak emas deyapman. Sizga ishmi o'zining ishida bo'lish kerak. O'rtoqchilik atdelni bo'radi. Ko'p intervyularda gapirishadi, "Men do'stlarni tashab ketdi, aldab ketdi." Yo, men unaqa bo'lmagan. Men chunki o'zim o'rtoq bo'lishni bilaman-da, do'stlikni qadriga yetaman, o'shaning uchun men do'stlarim ko'p deb o'ylayman. Shuni hisob. Hammani yaxshi ko'raman, to'g'risi. Fuck a bitch that got hooked on 2-2. All day I'm sex, y'all new.